Aholi orasida kasalliklarni erta aniqlash va og'ir xastaliklarni oldini olish maqsadida Qibray tuman tibbiyot birlashmasida chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar bo'lib o'tdi. Muxbirimiz mavzuni davom ettiradi. Onda Toshkent pediatriya tibbiyot instituti professor o'qituvchilari 14 yo'nalishda bir oy davomida barcha yoshdagi aholining chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik jarayonida ishtirok etib, tibbiyot muassasalari mutaxassislari bilan o'zaro hamkorlikda amaliy faoliyat olib bormoqda. Albatta, ko'rik davrida tibbiyotda bo'ladigan ancha muammolarni ko'rib chiqyapmiz. Qo'limizdan kelgan beg'araz xizmatni xalqimizga ko'rsatyapmiz. Bu tashkil qilingan ko'riklarning albatta natijalarini biz yillar davomida baholab borsak kerak. Xalqimiz hamma kelgan mutaxassislarimizni xizmatidan foydalanayapti va imkon darajasida nafaqat poliklinikaning o'zida, balki shifoxonaning o'zida ayrim bemorlarni uyga ham tashlab yurishga to'g'ri kelyapti. Men o'ylayman, natijalarimiz albatta xursand bo'ladigan bo'ladi. Tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli mazkur poliklinika 43 mingdan ortiq aholiga xizmat qiladi. Bir oy davomida bo'lib o'tadigan tibbiy ko'rik esa nafaqat salomatligidan shikoyati bor bemorlar, shuningdek tibbiy maslahatga muhtoj aholining barcha qatlamlarini qamrab olishi belgilangan. Farzandim bolalar miyofalaji bilan kasallangan, 5 yoshga to'lamiz, lekin hali yurishimizda nuqson mavjud. Bugungi shifokorlar xushmuomalalik bilan bizga juda katta yo'llanma berishdi, tushuntirishlar berishdi. Juda ham xursand bo'ldik. O'tkazilayotgan tibbiy ko'rik nafaqat kasalliklarni aniqlash, shuningdek jarrohlik amaliyoti zarur bo'lgan bemorlarga ham ayni muddao bo'ldi. Mutaxassislar nazoratida aniqlangan ayrim bemorlar bepul jarrohlik amaliyotidan o'tkazilishiga imkon yaratildi. Men hozirda bir nechta kundiki Qibray tuman tibbiyot birlashmasida Toshkent pediatriya tibbiyot institutining tor mutaxassislari, professor o'qituvchilar kelib, aholini ko'rikdan o'tkazyapmiz va ayniqsa xirurgik yo'nalishdagi bemorlarni yuqori texnologik operatsiyaga muhtoj bo'lgan bemor qatlamini ajratib olib, mana shu tibbiyot birlashmasida mumkin bo'lgan operatsiyalarni shu yerda qilib yoki lozim topganlarini markaziy klinikalarga yo'naltirish masalasi ko'rilmoqda. Aytish joiz, sog'lom turmush uzoq umr kafolati, avlodlar davomiyligi va vorislar zanjiri umrboqiyligidan darak. Buning yagona va muhim talabi esa o'z vaqtida salomatlikka e'tibor qaratish, sog'liqni asrashdan iborat. Aslida bu zarur tamoyilga rioya etish ham bemor ham shifokorning yutug'iga aylanadi. Faqat buni o'z vaqtida kechikmasdan amalga oshirish muhimdir.